Nechi minut qoldi? 10 minut. Suv qo'yib yana bitta. O'zingchi? Yo'q, yo'q. O'tib ketmanglar. Nafsingni tiy. Ya, ya, na, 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 nafs tiyilgan, nafs, nafs tutsak, ziyod bilan tutaveramiz, tutsak. Ana, ana, o'tib ketmaydi deyapman. Bu ham nafsingni tiy deyapti. Ha, nafsimiz zakonni, Xudoga shukur. Zo'r. Qabul bo'lsin, qabul bo'lsin. Murodingiz hosil bo'lsin. Ana, rahmat. Bismillahir rohmanir rohim. Ana, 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 ovqatga qarang, ovqatga qarang. Ey, kecha o'g'ilcha bir Instagrammi bir nimadan bir intervyu ko'ryapti. Bittasi nima deydi, chiqib olib deydi, o'yiga deydi, 15 million dollar deydi, pul topaman deydi. Uni qarang, zamonni qarang, 15 million dollar. Ha. 6 million dollar nechi pastga bo'lishini bilmayman. Xo'sh. Yo, yashash juda oson bo'lib ketyapti. Yo, biz yashashni bilmayapmiz, onasini ko'rsin. Ey, ey, nosing bormi?